Bugun O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev raisligida Qashqadaryo viloyatini ijtimoiy-iqtisodiy rivojlantirish chora-tadbirlari bo'yicha video selektor yig'ilishi o'tkazildi. Qashqadaryo viloyati boy tabiiy resurslarga ega. Hududda sanoat, tadbirkorlik va boshqa sohalarda katta imkoniyatlar mavjud. Bugun viloyatda istiqomat qilayotgan ko'p mingsonli aholining talablari ham o'sib boryapti. Keyingi yillarda mamlakatimizda amalga oshirilayotgan tizimli islohotlar natijasida hududda ulkan o'zgarishlar namoyon bo'lmoqda. Belgilangan vazifalarni ro'yobga chiqarishga misli ko'rilmagan darajada mablag'lar yo'naltirilyapti. Ma'lumki, shu yil aprelda xalq deputatlari Qashqadaryo viloyati kengashining navbatdan tashqari sessiyasi bo'lib o'tgan. Unda tadbirkorlik va sanoatni rivojlantirish, borqali bandlikni ta'minlash hamda aholini ijtimoiy himoya qilish borasida katta rejalar belgilab olingan edi. Davlatimiz rahbari shundan kelib chiqqan holda hududda ko'zda tutilgan rejalarni hayotga tatbiq etish borasidagi ishlar tahlili va kelgusiga mo'ljallangan vazifalar ahamiyatiga e'tibor qaratdi. Qashqadaryoda tadbirkorlik va sanoatni rivojlantirish bu orqali bandligini ta'minlash hamda eng katta masala aholini ijtimoiy himoya qilish borasida katta rejalar belgilab olgan edik. Mana viloyat hokimi Azimovga nima topshiriq bergan edik? 10 ming nafar tadbirkor tashkil etib, ularning sonini Qashqadaryo viloyati bo'yicha 80 mingtaga yetkazish, 9 trillion so'mni investitsiya jalb qilib, 810 ta sanoat, shundan 250 million dollarlik 29 ta yirik loyihalarni ishga tushirish, 12,5 ming gektar yerni aholiga taqsimlab 3 million 200 ming tonna oziq-ovqat yetishtirish, 11 ming gektar intensiv bog' va tokzor tashkil etib, meva-sabzavot eksportini 60 million dollarga yetkazish, 430 mingta yangi ish o'rinlarini yaratish vazifalari qo'yilgan. Bundan tashqari 174 ta maktab, bog'cha va poliklinikalarni qurish va ta'mirlash, 1,5 ming kilometrlik ichimli suvi tarmog'ini qurish hamda 1,8 ming kilometr ichki yo'llar ta'mirlash bo'yicha ham reja olgan. Azimov bu borada hisobot berish kerak. Birinchi masala kelgusi yilga Qashqadaryoda. Viloyatda tadbirkorlik va xizmat ko'rsatish rivojlantirish orqali kelgusi yilda Qashqadaryoda 207 ming nafar ish o'rinlarini yaratish kerak. Viloyatda tadbirkorlikning rivojlantirish uchun imkoniyat ko'p. Jumladan, soatiga 1,5 mingta avtomobil qatnoviga ega Shahrisabz kitob yo'li bo'yida xizmat ko'rsatish tashkil etish uchun 3 mingga yaqin tadbirkorlik tashkil qilsa bo'ladi. Ikkinchi masala, sanoatda Qashqadaryoda 960 ta loyiha amalga oshirilib, 20 ming nafar aholi band qilsa bo'ladi. Xususan, sanoatda 22 ta noroda konni o'zlashtirib, talab yuqori bo'lgan qurilish materiallarini ishlab chiqarish imkoni bor. Yoki paxtani chuqur qayta ishlash darajasini hozirgi 32%dan 56%ga chiqarish uchun klasterlar tomonidan 2 trillion so'mlik 12 ta loyihani amalga oshirsa, bu yana ko'payadi. Kimyo, neft, gaz, energetika tizimidagi yirik korxonalar bilan sanoat kooperatsiyasini yo'lga qo'yib, 65 ta mahallalashtirish loyihalarini amalga oshirish lozim. Uchinchi masala, agrar sohada 295 ming nafar aholini band qilish mumkin va shart. Jumladan 18 ming gektar maydonni suv ta'minotini yaxshilab, qo'shimcha 90 milliard so'mlik mahsulot yetishtirish kerak. 66 ming gektarda suv tejovchi texnologiyalarni joriy qilib, 300 million kub metr suvni iqtisod qilish shart. 10,5 ming gektar paxta va g'alla maydonini qisqartirish hisobiga kamida 35 ming oila bandligini ta'minlash imkoni bor. Mana qancha imkoniyatimiz bor. Endi qishloq xo'jaligini yerini biz odamlarga manfaat berayotgan, daromad ko'payotgan, ishchi joy ko'payotgan, eksportni salohiyatini ko'paytirayotgan tizimli yerdan to'g'ri foydalansak, natija bo'ladi. Tashabbus, tashabbus, yana bir marta tashabbus kerak. 4-chi masala. Hududda markazlashgan toza ichimlik suvi ta'minotini kelgusi yilda 60%ga yetkazish kerak. Shuningdek, 6 ming kilometr ichki yo'llar, 56 ta ko'prikni ta'mirlashlari yakuniga yetkazish lozim. Ijtimoiy sohada 174 ta maktab, bog'cha va poliklinika qurish va ta'mirlash, 1,5 ming kilometr ichimlik suvi tarmog'i tortish hamda 1,8 ming kilometr ichki yo'llarni ta'mirlash rejalashtirilgan. Yig'ilishda Qashqadaryo viloyati hokimi Murodjon Azimov shu borada qilingan ishlar to'g'risida hisobot berdi. Prezidentimiz viloyat hokimining hisobotini eshitgach, tarmoq va hududlar rahbarlariga aniq topshiriqlar berdi. Abduhakimov Azimov bir oy muddatda Shahrisabzning Miraki, Suv tushar va Sarchashma kitobning Qaynar,
Başır ve Kamaşı'daki Beşterek ve Mirishkor'daki Ceynov kışlağlarında turizmin rivojlantirish bo'yicha karar kılış gerek. Geologiya komitası yıl yakınıya kadar Qashqadaryo viloyatidagi mavjud 46 kon zaxiralarini xatlovdan o'tkazib auksionga chiqarsin. Qo'chqorov Ortiqovga topshiriq. 2 hafta muddatda respublika bo'yicha savdoga turgan boshlang'ich qiymati 11 trilyon so'm bo'lgan 2000 ga yaqin davlat mulkining har birini ichiga kirib sotishni tezlashtirish kerak. 1 hafta muddatda Muborak, Nishon, G'uzar, Mirishkor tumanlaridagi sotilmasdan turgan 82 ta davlat mulki narxini 50% ga kamaytirib savdoga chiqarish kerak. Bir oy muddatda Shahrisab shahridagi bo'sh turgan mulklar negizida kichik sanoat zonalarini tashkil etish bo'yicha qaror qilish kerak. 23 yil 1 yilga qadar G'uzar, Buxoro, Nukus, Beynov yo'lining 100 km qismini ta'mirlash bo'yicha ish tashkil etish kerak. Yil yakuniga qadar Samarqanddan Shahrisabzga o'tuvchi 30 km yo'lni ta'mirlash loyihasini ishlab chiqib, unga ham pulni tez berish kerak. Yil yakuniga qadar 189 ta oilaviy bog'cha tashkil etishga 4,5 milliard so'm, 23 yilda 380 ta bog'cha tashkil etishga 52 milliard so'm subsidiya ajratish kerak. Bir oy muddatda ona va bola tibbiyot markazini jihozlash bo'yicha loyiha kiritish kerak. Kelgusi 2 yilda Qarshi va Shahrisab shaharlarida Koson, Nishon, Chiroqchida qo'shimcha 550 o'rinli tug'ruq komplekslarini tashkil etish kerak. Saidov Azimov bir oy muddatda 48 ta maktabni tanlab olib, kelgusi o'quv yilidan Finlandiya ta'lim tizimini joriy etish bo'yicha qaror loyihasi kiritsin. Yakkabog' Qarshi ichimlik suvi tarmog'i qurilishiga 120 million dollar, Qashqadaryoda ichimlik va oqova suv ta'minoti yaxshilash loyihalariga qo'shimcha 100 million dollar jalb qilish kerak. Umuman Qashqadaryo tadbirkorlikning rivojlantirish, infratuzilma yaxshilash va ijtimoiy sohada eng zarur muammolarni hal etish uchun 2023 yilda respublika byudjetidan 685 milliard so'm ajratamiz. Tashabbusli byudjet doirasida Qashqadaryoga 135 milliard so'm, yana 560 ta mahallada 670 ta loyihani amalga oshirishga qo'shimcha 265 milliard so'm beryapmiz. Bundan tashqari 2023-24 yillarda ichimlik suvi va avtomobil yo'llar loyihalariga qo'shimcha 410 million dollar jalb qilish bo'yicha topshiriq berdim. Azimov tuman hokimlari bilan birga bir hafta muddatda bugungi aytilgan topshiriqlar asosida har bir tuman va mahalla kesimida 23 yilga qaror va dastur loyihasini tayyorlab himoya qiladi, undan keyin qarorni imzolayman. Qolgan viloyat hokimlari ham tuman va mahallalar kesimida 23 yilga tayyorgarlik qilsin va noyabr oyida xuddi bugungi kabi qolgan barcha viloyat hokimlari hisobotini eshitamiz va ko'rib chiqamiz. Shuningdek, bo'sh turgan bino va yer uchastkalaridan samarali foydalanish zarur. Kimyo, neft, gaz, energetika tizimidagi yirik korxonalar bilan sanoat kooperatsiyasini yo'lga qo'yib, 65 ta mahalliylashtirish loyihasini amalga oshirish lozim. Klasterlar tomonidan taklif etilgan 12 ta loyiha paxtani chuqur qayta ishlash darajasini oshiradi. Qashqadaryoning yeri ham, suvi ham yaxshi. Jumladan 18 ming gektar maydonda suv ta'minotini yaxshilab, qo'shimcha 90 milliard so'mlik mahsulot yetishtirish, 66 ming gektar da suv tejovchi texnologiyalarni joriy qilib 300 million kub metr suvni iqtisod qilish, 10 ming gektar paxta va g'alla maydonini qisqartirish hisobiga 32 ming oila bandligini ta'minlash mumkin. Umuman imkoniyatlardan to'g'ri foydalanilsa, bu sohada 295 ming nafar aholi ishli bo'ladi. Yig'ilishda ijtimoiy masalalarga ham alohida to'xtalib o'tildi. Xususan Qashqadaryoda markazlashgan toza ichimlik suvi ta'minotini kelgusi yilda 60% ga yetkazish, 6 ming kilometr ichki yo'llar va ko'priklarni ta'mirlash bo'yicha ko'rsatmalar berildi. Mahallalarda maktabgacha ta'lim muassasasi va poliklinikalar qurish, uy-joyga muhtoj aholining sharoitlarini yaxshilash chora-tadbirlari belgilandi. Yig'ilishda viloyat va tuman hokimlari qaysi mahallalarda ishsizlik ko'pu, qaysilarda infratuzilma muammosi borligi, qanday tajribalarni ommalashtirish zarurligi haqida takliflarini bildirdi. Keng qamrovli yangi formatdagi ilk taqdimot bejiz aynan Qashqadaryo viloyati misolida o'tkazilgani yo'q. Barcha sa'y-harakatlardan ko'zda tutilgan maqsad xalqimizni rozi qilish iborat. Shu ma'noda mazkur tadbir eng avvalo mahallalarda hayot sifati va hudud qiyofasini tubdan yaxshilashga xizmat qiladi. Davlatimiz rahbari taqdimotda yangi tizimning maqsadi va ahamiyatiga alohida to'xtalib o'tdi. Bugun bir narsani tushuntirmoqchiman. Kelgusi yil investitsion dasturga bevosita hokimlarni taklifi bilan qo'l qo'yamanman. Bu nima degani? Bugun Qashqadaryo misolini hamma viloyat hokimlari har bir rayon kesimida mana shunday tizim qilib prezentatsiya qilasizlar. Mahalladan muammolarni olib chiqib, yo'l, suv, poliklinika, maktab, maktabgacha ta'lim, katta-katta loyihalarni o'zlaring
sessiyalarda tasdiqlab olib kelgandan keyin bank investitsion dasturga qo'l qo'yaman. Biz inson qadri degan tamoyil asosida ishlab, hamma narsani xalqni muammolardan kelib amalga oshirmoqchimiz. Bu yil nima qilishli kerakligini va kelgusi yilga nima qilish kerakligini hokim aytadi. Rayonlarda taklifidan kelib chiqib, rayon hokimi mahallalarda taklifidan kelib aytadi. Mahallaning muammosi, mahallaning ulushi investitsiya dasturida bo'lish kerak. Jamiyat o'zgaryapti. Mana ochiqlik siyosati deganimizda ayniqsa ochiq byudjet bizga ko'p saboq berdi. Agar rayon, shahar, viloyat hokimi o'zini hozirgi ochiqlikka munosibman desa, xalq bilan, mahalla bilan maslahatlashib, mana shu narsalarni joy-joyiga qo'yish kerak. Tadbirkorlik, sanoat, investitsiya, eksport shu to'rtta tamoyilni bilmagan hokim endi hokim bo'lib ishlanmaydi kelajakda. Oxirgi 5 yilda sanoatni mahallalarda, rayonlarda ancha rivojlandi. Eng og'iriga berish kerak. O'sha og'irdi endi chiqarishimiz kerak. Og'ir joyga yo'l yo'q, infrastruktura yo'q, yerga tadbirkor bormaydi, svet yo'q deb. Investitsiya dasturini o'sha yomonni yaxshi qilish uchun jo'natsak, yo'lini, svetini, gazini, maktabini rivojlantirishimiz kerak. Buni nazoratini kengash qiladi. Deputatlar borib qatnashadi kengashlarda. Kengash baho beradi. Ana shu agar bo'lsa, baho. U adolatli baho bo'ladi. Yig'ilishda 2023 yilda qo'shimcha ravishda 18 ming gektar yerlarni o'zlashtirish va bu yerlarni o'zlashtirishda suv tejamkor texnologiyalardan foydalanish bo'yicha aniq vazifalar berildi. Bundan tashqari paxta va g'allada hosildorlikni oshirish hisobiga bu yerlarni qisqartirish va o'rniga 10 ming gektardan ziyod yerlarda dehqonchilik xo'jaliklariga bu yerlarni ajratish hamda bu yerda meva sabzavot mahsulotlarini ekish bo'yicha topshiriqlar berildi va umuman olganda qishloq xo'jaligi sohasida keyingi yilga kamida 300 ming yangi ish o'rinlari yaratish, bu yangi ishlarni yaratishda asosiy shu dehqon xo'jaliklarini tashkil qilish bo'yicha choralar belgilab berildi. Qishloq xo'jaligi sohasi yana bir alohida urg'u berildiki, bu oziq-ovqat xavfsizligi. Ya'ni 2023 yil dasturini shakllantirganimiz davomida Qashqadaryo viloyatining barcha tumanlari o'rganib chiqildi va bunda har bir tumanda shu oziq-ovqat mahsulotlarini ishlab chiqarish, qishloq xo'jaligi mahsulotlarini qayta ishlash hamda agrologistika, ya'ni shu ertaga shu mahsulotlarni saqlash hamda ularni eksport qilish bo'yicha quvvatlar o'rganib chiqildi. 2022 yilda 101 ta loyiha 433 milliard so'mlik loyihalar ishga tushirilgan bo'lsa, bu 2023 yil uchun 85 ta 588 milliard so'mlik oziq-ovqat loyihalari shakllantirib olindi va bundan tashqari 10 ming gektar intensiv bog' va 9 ming gektardan ortiq uzumzor tashkil qilish bo'yicha ham o'zimizga maqsad qilib qo'ydik va bugun davlatimiz rahbari aniq topshiriq berdilarki, barcha shu shakllantirilgan dasturimizni, loyihalarni mahallabay kesimda buni joylashtirib chiqish, har haftalik nazorat tizimini yo'lga qo'yish bo'yicha topshiriqlar berildi. Suv masalalari Qashqadaryo viloyati uchun eng ustuvor yo'nalishlardan biri hisoblanadi. Bir kubometr suvimizning tannarxi 500 so'mga yaqin. Bu respublikadagi eng qimmat suv hisoblanadi. Mana shunday qimmatbaho suvimizning 35% qismi suv tarmoqlarida yo'qotiladi va dalalarda suv tejovchi texnologiyalar kam ishlatilishi natijasida ko'p samarasiz ishlatilishi keskin tanqid qilindi. Kaspi tumanining Qamashi hududida tajriba sifatida biz 27 ta sug'ilish quloqlarini jihozlab, uni masofadan turib boshqarish, ya'ni inson omilisiz suv hisob kitobini yo'lga qo'yishni yaxshi samarasini ko'rdik. Mana shu texnologiyani butun Qashqadaryo viloyati bo'yicha keyinchalik respublika miqyosida yoyib ishlatishimiz uchun juda ko'p mablag' sarflanadi. Shuning uchun hurmatli prezidentimiz bizga vazifa qo'ydilar. Avvalambor elektr energiyani iqtisod qilib, respublika miqyosida mana shu elektr energiyani iqtisod qilingan mablag'larni aynan shu Rubicon Water texnologiyasiga yo'naltirishga ruxsat berdilar va biz bu topshiriqni qabul qildik. Shuningdek, sug'orish tarmoqlarini o'z vaqtida tozalash, ta'mirlash, umuman suvni boshqarishda suv xo'jalik tizimidagi mutaxassislarning malakasini oshirish uchun barcha imkoniyatlar yaratilgan. Biz suv xo'jalik tizimini barcha xodimlarini bu mas'uliyatli vazifalarga albatta yo'naltiramiz. Qashqadaryo viloyatida 23 yilning o'zida 66 ming gektardan ortiq maydonga suv tejovchi texnologiyalarni joriy qilish vazifasi qo'yildi. Bu uchun keng sharoitlar yaratildi. Qashqadaryo viloyatida bugungi kunda mahalliy ishlab chiqaruvchilar bu jihozlarni to'liq ishlab chiqaryapti. Biz
bunu tan narxını pasaytirishga erishdik ve suv xo'jalik tizimidagi xodimlar onu servis xizmatini ko'rsatib, undan samarali foydalanish yo'lga qo'yiladi. Prezidentimiz bugungi yig'ilishda Qashqadaryo viloyatini ijtimoiy-iqtisodiy rivojlantirish bo'yicha 5 ta yo'nalishga bo'lib barcha sohalarni, shu jumladan investitsiya bo'yicha ham, eksport bo'yicha ham va viloyat iqtisodiyotiga jalb qilinadigan xorijiy mamlakatlar mablag'lari bo'yicha to'xtalib o'tdilar va aniq-aniq qilib yo'nalishlarni belgilab berdilar. Xususan bu yil 2022 yil yakunigacha 810 ta investitsiya loyihalari ishga tushirilib, 12 mingdan ortiq ish o'rni yaratilishi, keyingi yilga 960 ta loyihalarni rejalashtirib va 20 ming ish o'rni yaratilishi bo'yicha rejalarni belgilab olindi. Qashqadaryo viloyatida tekstil sohasini 32%dan 56%gacha holani qayta ishlash bo'yicha aniq loyihalarni aytib o'tdilar. Viloyatda elektrotexnika sohasini rivojlantirish va quyosh panellarini ishlab chiqarish, quyosh energiyasidan foydalanadigan jihozlarni ishlab chiqarish bo'yicha 9 ta yirik loyihalar boshlanganligi bo'yicha demak taqdimotda ko'rsatib o'tildi. Bundan tashqari demak viloyatda imkoniyatdan foydalanib, u yerda oziq-ovqat mahsulotlarini qayta ishlash bo'yicha ham va bundan tashqari 22 ta konlarni savdoga chiqarish va qurilish materiali sohasini rivojlantirish bo'yicha aniq-aniq rejalariga to'xtalib o'tdi va loyihalarni ko'rsatib o'tdilar. Shu bilan birgalikda natijada eksportni bu yil 220 million dollar bo'lsa, keyingi yil 400 million dollarga yetkazish bo'yicha viloyat hokimining tegishli shu tuman shahar hokimliklari tomonidan aniq ko'rsatkichlarni belgilab olindi. Qashqadaryo viloyatida ichimlik suv ta'minoti, ichki yo'llarni ta'mirlash masalalarida, ta'lim sohasida mana maktabgacha ta'lim qamrovini biz mana hozir 49% bo'ladigan bo'lsa, keyingi yilda biz 60%ga yetkazish masalasi, umumta'lim maktablarida mana koeffitsienti 2 dan yuqori bo'lgan 101 ta maktabni demak kamaytirish masalasi yoki maktabgacha ta'lim muassasasi bo'lmagan mahallalarda maktabgacha ta'lim muassasalarini qurib berish masalalari, sog'liqni saqlash masalalarida bugungi kunda o'sha muammo bo'lib kelayotgan demak tug'ruq komplekslarda qo'shimcha binolarni qurish masalalari, barcha masalalar bo'yicha bizga topshiriqlar berildi. Biz 2023 yil investitsiya dasturini shakllantirishda tuman hokimlarini va tumandagi o'sha deputatlarimiz bilan birgalikda o'rganib chiqib, kengashlarda ko'rib chiqqan holda shakllantirib, mana shu asosda biz respublika investitsiya dasturini shakllantirish masalasi bo'yicha bizga vazifalar qo'yildi. Bundan kelib chiqib, qisqa kunlarda mana shu ishlarni tashkil qilamiz va 23 yil investitsiya dasturini shakllantirgan holda taqdimotini o'tkazamiz. Topshiriqqa ko'ra har bir mahallaga tushib tahlil qildik. Demak, viloyatimizda tadbirkorlik muhiti og'ir bo'lgan 94 ta mahallalar aniqlandi. Bu yo'nalish bo'yicha tumanlarda va mahalla fuqarolar yig'inlarida tadbirkorlik muhitini yaxshilash uchun hokim yordamchilari tomonidan aniqlangan 4100 ta yangi loyihalar uchun qo'shimcha 133 milliard so'm resursga ehtiyojimiz mavjudligini muhtaram prezidentimizga aytdik va prezidentimiz tomonidan bu mablag'lar ajratib berildi. Savdoda turgan obyektlarimizni narxini 50%gacha pasaytirishni tezlashtirish bo'yicha amaliy yordam so'radik. Shu bilan birga narxi arzonlashtirilgan va 1 yil muddatda savdoda turgan obyektlarning qiymatini 5 yil muddatga bo'lib to'lashga ruxsat so'radik va prezidentimiz tomonidan bu yo'nalishga ham ruxsat berdi. Albatta, bularni kelgusida ishga tushishi byudjetimizga qo'shimcha 341 milliard so'm mablag' tushishiga olib keladi. Shu bilan birga yangi 1150 ta ish o'rinlari paydo bo'ladi. Oilaviy tadbirkorlikni rivojlantirish bo'yicha joriy yilda 561 milliard so'mlik imtiyozli kreditlarni olib fuqarolarimizga tarqatildi. Yana keyingi yilda 800 milliard so'mga ehtiyojlarimiz bor va 29 milliard so'mlik subsidiyaga. Buning natijasida 15 mingdan ortiq yangi tadbirkorlik subyektlari tashkil etiladi. Mahallabay mikro loyihalarimiz shakllantirildi. 11 mingdan ortiq mikro loyihalarimizni ishga tushirish uchun demak 2,5 trillion so'mdan ortiq demak kreditlar sarflanadi va buning natijasida viloyatimizda 37 mingdan ortiq yangi ish o'rinlari yaratiladi. Obod mahalla markazlarini tashkil etishni rejalashtirganmiz. Kelgusi yilda 15 ta albatta bu mahallalarda tashkil etilishimiz jami 210 ta subyektlarni paydo bo'lishiga olib keladi va 1,5 mingta yangi ish o'rinlari yaratiladi. Yo'l bo'yida servisni rivojlantirish uchun 120 gektar yerlarimizni toifasini o'zgartirish bo'yicha taklif kiritdik. Taklifimiz
Prezidentimiz tomonidan ma'qullandi. Turizm sohasini rivojlantirish oldimizda turgan asosiy vazifalardan biri. Buxorodan va Samarqand viloyatidan keladigan turistlarni Qashqadaryo viloyatiga jalb qilish bo'yicha oldimizga maqsad qilib qo'ydik. Sahrodan muzlikkacha turizm magistralini tashkil etyapmiz. Sanoat sohasini rivojlantirish viloyatimizda oldida turgan eng asosiy vazifalar viloyatimizda joylashgan yirik sanoat korxonalari bilan demak kafolatli xarid mexanizmini joriy qilyapmiz. Bu yo'nalishda 65 ta 640 milliard so'mlik loyihalar shakllantirildi. Shu bilan birga bugungi yig'ilishda prezidentimiz tomonidan Qarshi tumanida va Kitob tumanida yangi O'zbekiston massivlarini tashkil etish, Koson, Yakkabog', Ko'kdala, G'uzor tumanlarida qurilayotgan Yangi O'zbekiston massivi doirasida qurilayotgan ko'p qavatli uylarimizda qurish sur'atlarini jadallik bilan davom ettirish bo'yicha topshiriq berildi. Barcha topshiriqlar bo'yicha har bir tuman, shahar va mahallalar kesimida tahlillarimiz bor. Aniq dasturlar tuzib, ijrosini tashkil qilamiz.